3 may. Orqangizda tiralib. 3 may, 06:06 soatimiz. 3 may, 06:06. Mana shunday chiroyli bodringni nechi pul deb so'ramabdi kelib birortasi. Bodring dimlanib ketdi. Cho'payib ketdi bodring. 10 ming edi. Hozir bilmayman, narxi nechi pul hozir? Mana bodring zo'rlari ham bemalol. Bilan bodring ko'tarilib ketdi. Bodring kelyapti только. Nechi pul so'rashdi? 10 ming so'rashdi. Aka, hormanglar, nechi pul so'rashdi aka? Assalomu alaykum. 10 ming. 10 mingga berilmagan mana shu bodringlar. Bitta seroblashyapti-yu, ha? Aha, что-то dimlanyapti-yu. Haligida chopa-chopidan hamma yugurib yuribdi. Mashinalarda полный bodring kelyapti. Probka bozor boshlandi. Nimadir bo'ladi что-то.